bismillahi alhamdulillahi va ssalatu ala rasulilloh savol isro surasining oltmish to'rtinchi oyatida shayton haqida alloh subhanahu va taolo aytganr mol dunyolar bola chaqalarda odamlarga sherik bo'lgin degan olloh shaytonga shu oyatni siz to'shakda ham shayton insonga sherik bo'lib hattoki tug'ilgan bola shaytonvachcha bo'lib tug'iladi deganday qilib gapirgan ekansiz deyaptilar o nimaga shunday deb de, tafsir qildingiz aynan boshqacha tafsirlar ham qilish mumkinku ya'ni shaytonlar insonga bola chaqada sherik bo'l degandan maqsad bolalarni yo'ldan ur deb tavil tafsir qilinishligi ham mumkinku nega aynan siz to'shakda sherik bo'ladi de, shayton dedingiz deydilarp birinchidan men tafsirni o'zimdan olib gapirib yubormayman odatda shu tafsir ulamolari qadimdan masalan imom mufassirin imom tobariy tafsirchilar imomi hattoki ibn kasir rohh ham ko'p tafsirlarni imom tobariydan oladilar imom tobariydan yuqorisi esa tobiinlarga ikrima mujohid va saym jubayr va boshqa tobiinlarga tobiiylardan sahobalar mufassirlariga ibn abbos ibn masud roziyallohu anhu o'shalarga borib tarqaladi bu qur'onni tafsiri o'zimizcha gapirib ya'ni hop endi mana shu qur'ondagi mana oyat isro surasini mana shu oltmish to'rtinchi oyatdagi ma'noni ham ya'ni shaytonga olloh aytgan bor odamlarga sherik bo'lgin degan ya'ni qani qo'lingdan kelsa yo'ldan orib ko'rgin degan ma'noda sherik bo'lgin ularni mol dunyosi bormi bola chaqasi bormi shu oyatni imom tobariy tafsirlarda bir necha xil tafsirlarni keltirganlar birinchisi aytadiki masalan ularda bola chaqalarida sherik bo'lgin deganda ana shu aynan to'shakda valadi zinolarga deydi yani noshariy nikohsiz o'qilgan qo'shilishda noshariy qo'shilishda nikohsiz qo'shilishlikda shayton qo'shilib birga unga zino qiladi onasiga ad zina degan shundan tug'ilgan bola shaytonvachcha bo'lib tug'iladi zinodan tug'ilganda ya'ni onasiga qo'shilib ya'ni uki erkakka qo'shilib bu ayolga shayton ham qo'shiladi yani shunaqa q tafsi qilgan ta ikkinchi ma'nosi degan siz aytgandek bola chaqalarga sherik bo'lgin degandan maqsad bor bola chaqalarni ham yo'ldan urgin ularni shuning uchun bugun hayotda ko'rib turibmiz mana ota onasi tuppa tuzuk qarasangiz bolasi bir bola bo'lib chiqyapti ana shu bolani shayton o'zi yo'lidan urdi deyiladi hop uchinchidan aytganki bundan maqsad bola chaqalarini ularda sherik bo'lgin deganda odamlar bola chaqalarini shaytoniy tarbiya qiladi o'zi ko'ramiz hozirgi kunda mana bir islom tarbiyasini bersa yoki boshqa qilsa yoqmaydi urushsangiz islom uchun uni bir tarbiya bersangiz ta'lim bersangiz yoqmaydi lekin bolasini olib borib maktabga beradi maktabda uni sakkiz soat ushlab o'tirib urushadi so'kadi xohlagan ta'limini beradi buzuq tarbiyasini beradi qarab o'tiradi shunga indamasdan qo'shiq o'rgatadi ashula o'rgatadi dima qarab turadi shunga shunga o'xshagan shaytoniy ta'limga berib qo'yadi yoki e yana bir ma'nolaridan biri shayton ismi bilan nomlaydi ya'ni masalan islomiy ismlar qo'ymaydida shaytoniy ismlar qo'yadi unga ana yani shu ham shayton bolaga sherik bo'lishligi degani shaytoniy ismlar qo'yib qo'yadi noshar'iy ismlar ya'ni o'shanaqa paytlarda shayton unga sherik bo'ldi deyiladi ismida shunga o'xshagan bir qancha tafsirlarni keltirib tob oxirida aytganlarki bunda umumiy so'z degan ya'ni ana yani, shularni ham yani. hammasi kiradi degan har qanday ko'rinishki farzandda inson shariat buyurgandek qilib yo'l tutmasa o'shanda farzandga shayton sherik bo'ladi degan yani. xoh <hah> bu qo'shilishdami tug'ilgandan keyinmi tarbiyadami nimada bo'lsa ham shariat buyurganday qilib yo'l tutmadimi inson bu o'sha inson unda sherik bo'ladiki shaytonga e, ya, uzr ya'ni o'sha shayton insonga o'shanda sherik bo'ladi deyilgan vallohu alam yana buni ustiga hozir oyatni men mentao keltirdim hadisda kelgan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar mana bu inson agar ayol bilan birga bo'layotgan paytda duoni o'qisa bismillahi ollohss ollohim bizni shaytondan uzoqlashtirgin va bizga buyurayotgan biz rizq qilib berayotgan bu farzandni ham shaytondan uzoqlashtirgin desa shayton unga zarar qilmaydi deganlar shundan olinadiki demak bu duoni aytmasa shayton zarar qiladi shu zararni ichiga har xil zararlar kiradi shuning uchun ham bu yerda ya'ni, yani e, buni hadislarda ham mana shu ma'nolar bor allohu alam